Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana navbatdagi darvozamizni ustanovkalar yakunladik. Darvozamizni eni 3 metr, balandligi 3.5 bo'lgan. Hop, yondagi kalitkalari 90 cm ga 3.5 cm. Hop, yondorlarimiz 10.5 1.7 stenkada bo'lgan. 6 ga 4 profillarimiz hammasi 1.5. Leslarimiz har doimgidek 1.8 ikkilik lazerlari. Mana o'sha matoviy qilib, cho'tki qilib mana shu bergan. Mana kalitkalarimiz ham ochilib yopilishlari ham zo'r, xudo xolasa. Mana. Mana. Boshqa nagruzkalar yo'q. Har doimgidek matoviy kraskalar chiroyli qilib ishimizni yakunladik. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqarsizlar. Xo'p, bu lokatsiyamiz Toshkent viloyati Qibray tumaniga o'rnadi. Barchaga rahmat, like bosib, podpiska bo'lib, podдержка qilib turasizlar degan umiddamiz.